Kuz qış mavsumu kelishi bilan energiya ta'minotiga ehtiyoj ortadi. Ayniqsa elektr energiya va tabiiy gazdan foydalanishda xavfsizlik talablariga qat'iy rioya qilish lozim bo'ladi. Shu boisdan ham shu kabi salbiy holatlarning oldini olish maqsadida turli targ'ibot tadbirlari tashkil etilmoqda. Hozir shu vaqtda Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Jizzax shahar bo'limi xodimlari O'zbekiston Milliy universitetining Jizzax filiali talaba yoshlari bilan kuz-qish mavsumida is gazi natijasida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida tushuntirish ishlarini olib borishdi. Targ'ibot tadbiri davomida is gazining inson organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, o't o'chirish avtoulovlari va ko'rgazmali anjomlardan qay tarzda foydalanish zarurligi borasidagi tushunchalar barchaga qiziqarli bo'ldi. Tadbir yakunida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi.